Voy jigar, endi ham bosib yubormasiz. Odam emas ekansiz u. Hoziroq mana shu mashinani rangidan layklarni bosib qo'ying, jigar. Agar siz haliyam uylanishga qiz qidirib yurgan bo'lsangiz, mana shu mashinani oling. Qizlarni o'zi sizni qidirib topib olishadi. Jigar, подписка tashlamay ko'rayotgan bo'lsangiz, bunaqa иномарка larni ololmaysiz. Rostdan ololmaysiz, chunki siz o'tkazib yuboryapsiz. O'shaning uchun hozir подписка tashlab qo'ying, sanda odam bo'laylik, pismay olib kuzatmaylik. Agar siz arzonga 50 ming dollar ko'rinishi beradigan mashina qidirib yurgan bo'lsangiz ham, aynan shuni bosib yuboring. Agar siz bloger bo'lsangiz, shaxsiy brend yurg'izayotgan bo'lsangiz, mashina bosib yuboring. U yoq bu yog'ini video olib qo'yasiz, постоянно рек dasiz, e'tibor markazidasiz. Eng chiroyli kuzovlardan, sportkarlardan, lekin narxi namincha, jigar, layk bosib qo'ydingizmi? Hamma uylana olmayotgan tanishlaringizga jo'natib qo'ying. Avvalisi balki baxtligi ochilib ketar. Buni minib borsangiz bor-ku, qaynatangiz ham, kuyovimni вкус i bor ekan. Demak, qizimga ham yaxshi qaraydi. Вкус i bor odam hech qachon hayotda qoqilib qolmaydi deb qizini sizga berib yuboradi. Lekin buni ko'rinishiga maza qilib yubordim. Haligacha buni tashqi ko'rinishi, dizayni oxirgi zamonaviy mashinalarni ko'rinishini berib turadi. Ikki kishi maza qilib shaharda oqib yurishga zo'r variant. Lekin to'rt kishilik mashina. Xullas, bu ikki turbina motorli Audi TT, jigar. Voy, 280 ekan maksimal tezligi. Aerodinamikasi мощный, yomon tez surib qo'yadi. O'shaning uchun eng мощный radar detektor bo'lgan hozirgi kunda. Star Air обязательно qo'ydirib oling. Обязательно inspektor Star Air qo'ydirib olishi shart. Bu o'zi shtraflaringiz вообще ko'payib ketadi. Bu hammasini ushlaydi, bilasiz-ku. 602 sekund 0 dan 100 gacha. Bu degani Malibulardan bemalol o'tib ketaverasiz. Пробег i 131 ming va ishlab chiqarilgan yili 2008. 2008 dabdalashib ketgan deysizmi? Yo'q, jigar, ko'ring, tiniq bo'lib turibdi. Пробег i ham bu yil uchun namincha yurgandek gap. Просто bosib yuboradigan joy, bilmadim, qandoq bo'lmasin, u bu kimdan, og'aynilaringizdan qarz qurz qilib ham shuni bosib yuboring. Boshqa maslahat bera olmayman sizga. 25 mingga bosib yuboring desam, shoshmay turing. 18 500 ga. Shokolad narx, срочный maksimum tarqatib tashlang, bilmayman, bor, tarqatib tashlang. Sizni tanishingiz olsin shuni yoki siz oling. Hech qanaqa ishi yo'q. Shunchaki haydashingiz kerak. Mana shu kapot bilan крыло da краска tegan joyi bor. Kapot urilgani uchun emas. Endi u спортивный mashinaga chaqa-chuqa bo'lganiga sepib yuborilgan ekan, lekin taniq bo'lib turibdi, jigar. Bosib yuboring mana shunaqasiga. Просто turaversangiz bor-ku, baxtingiz ochilib ketadi-da.